Chiroq. Chiroqni yoqdim. Uy isib ketibdi. Men uy haroratini tushirishni o'yladim. Lekin bugun tongda nabiralaringiz yo'talgani uchun bunga hojat yo'q deb o'yladim. Ha. To'g'ri. Xohlasangiz haroratini tushiraman. Yo'q, yo'q, shart emas. Xotinimga qo'ng'iroq bor. Qo'ng'iroqni amalga oshiryapman. Labbay dadasi. Onasi qayerdasizlar? Parkdamiz. Yarim soatlarda uyga kiramiz. Ha. Bo'pti. Xo'p, yaxshi o'tiring. Sizga video maktub bor. Video maktub? Ha. Kimdan? Sizdan, ya'ni o'zingizdan. Bugungi sanada ko'rish uchun eslatmaga qo'ygan ekansiz. Ko'rasizmi? Qiziq. Qani? Boshla. Shuni bosish kerakmidi? Xo'sh. Assalomu alaykum. Nima deyman? Hadis, yaxshimisan? Bu manman. Ya'ni sanman. Agar bu maktubni ochib ko'rayotgan bo'lsang, demak hali ham tiriksan. Xudoga shukr. Dunyoda ham hammasi joyida. Hozirgi kundagi vayronagarchilik, urushlarni ko'rib 5-10 yildan keyin dunyo yo'q bo'lib ketmasa edi deb xavotir olayotgandik. Hozir derazani yoping. Bizlar paytda toza havo muammo. Xo'p, umid qilamanki, sani ishlaring yaxshi, joyida. Ahvoling zo'r. Xo'p. Maktub yo'llashimdan maqsad san oldingda vijdonim toza ekanligini aytish. Shu paytgacha hayotda insof bilan vijdonan yashashga harakat qildim. Endi qanchalik epladim bilmayman, to'g'risi. Nasib etsa bu yog'iga ham xuddi shunaqa yashamoqchiman. Ishonamanki, sani yoshingga yetganimda bundan aslo afsuslanmayman. Inson umri o'tgan sari dunyoda eng muhimi uni yaqinlari ekanligini tushunib yetarkan. Ular sog' salomat yurishlarini ko'rishi. Asl baxt shunda ekan. Lekin vaqt hech kimni ayamas ekan. Buni o'ylashni o'zi qo'rqinchli. 60 yoshimda ham barcha yaqinlarim yonimda bo'lishliklarini yaratgandan o'tinib so'rayman. Ammo farzandlarga qarab hayotga bo'lgan ishtiyoq yanada oshadi. Ularga bu hayotda qanday yurishni o'rgatyapman. Qat'iyatli va sabrli bo'lib, eng muhimi halol va iymonli bo'lsa, insofli bo'lsa, albatta hayotda o'z yo'lini topadi. Bunga ishonaman. Bularni o'zi nimaga gapirayotganimdan hayronman. Shunchaki o'tgan umrimni sarhisob qilgim keldi. Xatoyu ayblarim, xafa qilgan insonlarimdan va yaratgandan kechirim so'rayman. Chunki xatolarimizni tan olibgina o'zgarishimiz mumkin. Bundan tashqari hozirgi qilayotgan ishlarim, hayotga bo'lgan qarashlarim, eng asosiysi tanlagan yo'lim to'g'ri ekanligiga ishonch hosil qilgim keldi. Shu sababli sendan so'ramoqchiman. Biz to'g'ri yashadikmi? Insoniy tuyg'ularni, tushunchalarni yo'qotib qo'ymadikmi? Sizga xabar keldi. Salom bo'ldi. Cholli. Bugun choyxona bor, esingizdan chiqmasin, a? Qatini bosardim. Assalomu alaykum. Qalaysizlar, hormanglar. Nima demoqchi edim? Skleroz qursa, hozir eslab oling. Bolalar, men bora olmayman. Ana больницада Lecheniya olyapman. Bobur, qaysi больницadasan? Choyxonadan chiqib o'tamiz bolalar bilan. Rahmat bolalar. Doktorlar ichkariga kirgizmaydi. Kerak emas. Ey, doktorlar kirgizadi. Matn. Tuzalib ket, Bobur. Videoni davom ettiraman. Vaqt juda tez o'tadi deyishsa ishonmasdim. Kechagina bola edik. Dunyoga sig'masdik. Mana. Bir pasda 40 yoshni ham qarshiladik. Shu yoshda turib sendan so'ramoqchiman. Vaqt o'tib biz aqlliroq bo'ldikmi yoki shunchaki qaradik? Qarish bu o'z-o'zidan keladi. Ammo aqlli bo'lish mana bu tanlov. Vaqtimiz behuda ketmagan bo'lsa bo'ldi. Vaqtimiz behuda ketmagan bo'lsa bo'ldi. Qon bosimingiz ko'tarildi. Yo'q, yaxshiman. Bobojon, biz Ha, ha. keldik. O'zimni xonamdaman, hozir chiqaman. Ichini oching, bobojon. Shakarlarim mani. Hozir, shoshmay turinglar. Dadasi, bo'la qoling, ovqatsiz. Xo'p, xo'p, onasi. Hozir. Kamerani yo'q. Kamera yoqildi. Salom. Bu menman. Ya'ni senman. Bu videoni ko'rayotgan bo'lsang, demak, dunyo hali joyida turibdi. Seni ham ahvoling yaxshi. Sog'liging joyida.